Yo, yo-ma-yo, men qayerdaman? Yo. Kim bu? Bilmayman, kim u? Tanimadim, bizga o'xshamayapti. Ha, to'g'ri aytasizlar. Menimcha buni o'zimizning ya'ni qirolichamizni oldiga olib borsak bo'ladi. Nima? Qirolicha? Siz buni oldiga bormasak bo'lmaydi. Buni kimligini hatto bilmaymiz biz. Ha, to'g'ri. Tezroq yuringlar, bo'lmasa buni otib yuborishga to'g'ri keladi. Nima? Otib yuborishga? O'zi meni qayerga olib ketyapsizlar, ey? Bir qirolichasini oldiga deydimi? Bu qayer o'zi? Yomg'ir ham yog'ib yubordi. Men qayerdaman? Tezroq yur deyapman. Tezroq yur. Yo'q, qarang. Lisa, bu umuman boshqacha, bizga o'xshamaydi. Ha, to'g'ri aytasiz, bizga umuman o'xshamaydi. Nimaga bunaqa? Hozir qirolichadan so'raymiz-da. Yo'q, meni qirolichasini oldiga olib boryaptimi? Stop. Shumi qirolichasi? Qirolichasi sehr joduni yaxshi bilar ekan. Bizni hammamizni portlatib yubordi. Bo'ldi, yomg'ir ham tindi. Endi bu yerdagi hamma ishlarni qilasan. Nima? Meni? Men qiladi deb o'ylayapsanmi bu ishlarni? Bu ne yeyapsan? Hoy, Tayper, meni oldimga keling. Sizga gapim bor. Nima? Meni ismimni Siz bilasizmi? Hozir siz qizlar dunyosiga kelib qoldingiz. Bu dunyoda faqatgina qizlar bor. Sizni qanday qaytarib yuborishni bilaman men. Faqat hozir aytib yubora olmayman. Shuning uchun sal keyinroq uchrasak bo'ladimi? Men ketdim. Xo'p, lekin katta ish qilgan bo'lardingiz. Rahmat. Boyagi kampirlar, ular kampir desa ham bo'ladi, kampirazavr desa ham bo'ladi. Nima, ular menga ish qilasan dedimi? Ha, to'g'ri, ishimni ham o'zim bilib qilganim yaxshi. Mana bu daraxtlardan boshlayman birinchi bo'lib. Aha. To'xta, to'xta. Menda zo'r fikr bor. Agar o'xshasa bo'ldi, juda ham zo'r narsa. Chit teraman. Ye-ha-ha. Let's go! O'xshadi. Nimaga ularda bor qurol menda yo'q bo'lishi kerak? Bo'ldi, hozir qurolimni olib olaman. Shu bilan bo'ldi. Mana buni tashlab tursak, buni olaman. Ye-he-he. Tezroq olib olsam. O'zidan o'zi nimalar deyapti? Ye-he-he. Hammasi endi men nazoratim ostida. Sen nima o'zingni o'zing bizni Qayoqqa qochyapsan? To'xta. Ye-he-he. Tegdi, endi esa qirolichasiga o'taman yokida boshqasiga. Let's go. Sen baribir meni o'ldira olmaysan. Aniqmi? Yo'q-ma-yo'q, bu yerdan ketgim kelmadi. Demak, men boshqa joyga o'taman, ya'ni qirolichasiga. Ha ha ha. Boshimni og'ritma, baribir. Seni xayolingda nimalarligini bilib oldim. Sen bu yerga ega chiqmoqchisan, to'g'rimi? Sen baribir qurol tiraganing bilan meni ota olmaysan. Bo'ldi va nihoyat ishimni bitirib oldim. Ha, kreativda bu yerni egallab olishim kerak. Nima? Seni men kreativdan survivalga o'tkazib qo'yaman. What the fuck? Sen nima kreativdamisan? Ha. Yo-ma-yo. Demak, hozir hojatxona qayerda edi? Yo-ma-yo, yo-ma-yo. To'xta. Yo-ma-yo, qoch, qoch, let's go. Orqamdan kelyaptimi? Kelyapti-da, qoch, let's go. Yetib olmasa bo'ldi. Yo-ma-yo, tezroq qochishim kerak. Men qaysi tomonga boraman, ey? Yo-ma-yo, boshim qatib qoldi. Yo-ma-yo, tezligi oshirilib ketdi. Yo-ma-yo, yomon yiqilib tushdim, ey. Oyoqlarim og'rib ketdi. Endi yo'limni davom ettirishim kerak. U orqamdan kelayotgan edi-yu. Qoch! Biz uni nima bo'lmasin baribir ushlashimiz kerak.